Ehson qiladi bu tentak. Mana kecha tushida qo'rqibdi. Kim kirdi tushingga? Vajina kirdi. Ko'rinishi qanaqa edi? Mana shu yangangga o'xshaydi. Копия mi? Копия. E, ozgina ishlamasdan avans so'raydi. Hech ish qilgani yo'q, qanaqa avans Jim tur! Счёт qara qimmatligini. Aka, счёт to'lamasa nima bo'ladi hozir? Man bilaman nima bo'lishini. Nima bo'ladi? Bo'ladi-da, tog'amga telefon qilay, avans bor-ku. Tog'a, tunda ayt. Alo, jiyan. Tog'a, bir qiynalgan oila bor edi, shunga yetmayotganda avansdan pul berib tura olmaysizmi? Yana avansmi? Baloni o'qi, avans. Ana shunga aytadida, o'zingniki o'zagingni kesadi deb. Man sizga 100 marta aytdim. Ana tavrabdan uy olaylik, tayyor remontlari bilan, kadastri ham tayyor. Pul yo'qdimi? Boshlang'ich to'lovini to'laysiz. Keyin qolganini taqsim to'lov tizimida 10 yilda bo'lib bo'lib to'layverasiz. Tayyor remontlar bilan kirib bemalol yashayveramiz. Zo'r-ku. Ha, zo'r. Mana unaqa tentaklarga asabiylashib yotmaymiz. Tong tong. Jiyan, kim bular? Kulibdi ballar. Ha? Ehsonlik klubini tashkil qilganmiz, tog'ajon. O'sha klubni ballari. Shu klubni rivojlantirmoqchimiz, turbalar qo'yib, shunga avans berib tura olmaysizmi hozir? Mana avans. Biza tavrabdan uy oldik. Turing qol. Enamni ham, bobomni ham mana shu yalmog'iz o'ldirgan, tog'a. Sinfdoshingiz Nargizaga uylansangiz bo'lmasmidi? Har kuni sizni so'raydi. Har kuni boryapsiz ekan-ku mikrorayonga uyiga. Bo'ldi, oilasi buzildi. O'lsin, o'lsin.